Assalomu alaykum, hurmatli insonlar, iltimos, videoni hammaga tarqatinglar. Mani 15 yoshli qizim joniga ужасно qasd qildi. 15 yil hech qachon aytmagan jonimga qasd qilaman deb. Kecha больница ga o'ziga kelib, ko'zini ochdi va birinchi aytgan gapi: "Мама, я не хотела", deb yig'ladi. "Man xohlamagan edim", deb yig'ladi. Keyin mandan iltimos qildi uydagi hamma labubularni uydan yo'qotishimni. Bilmayman nima uchun. Hali полностью o'ziga kelgani yo'q qizim. Полностью o'ziga kelsa, aniqlaymiz. Videoni tarqatinglar, insonlar, rostdan ham yomon narsa ekan. Нету причина mani qizim joniga qasd qilgan. Причина onasi internetga pul tashlamabdi. Это причина bo'lolmaydi. Qizim ужасно joniga qasd qilgan. Lekin ko'zini ochyapti, komadan chiqyapti reanimatsiyaga. "Мама, я не хотела, прости", deb yig'layapti. "Man xohlamagan edim, kechir mani", deb aytyapti. "Uydan labubularni yo'qot, iltimos", deyapti. Зажигалка ni tashladim, portlaydi. Ey Xudo, Xudoga shukurki, mani bacham tirik qoldi. Hozir yaxshi ahvoli. Bir Xudo tarafdan tirik qoldida, lekin ana shu labubu mana shu yomon ekan haqiqatdan ham. Qizim ko'zini ochyapti. Birinchi aytgan gapi: "Мама, я не хотела", deb yig'layapti. "Uydagi labubularni yo'qoting uydan", deb aytdi menga. 15 ga kirgan qizim biron marta o'zimni o'ldiraman deb menga hech qachon aytmagan. Hech qachon unaqa ish qilmagan. Yana shunaqangi joniga qasd qilganki, u situatsiyadan odam tirik chiqishi mumkin emas, lekin mani bacham tirik. Xudoga shukur, Xudoga shukur. Odamlar, bir-birlariga yetqiringlar, labubu sotib olmanglar. Menga kimdir aytuvdi, kommentariy yozuvdi. Men e'tibor qilmovdim. Rost ekan mana shu. Tavba qildim. O'zidan o'zi bacham joniga qasd qilsa, internet причина bo'lolmaydi. Internet причина bo'lolmaydi. Bacham joniga qasd qilishga internet причина bo'lolmaydi. Voy, bir-birlariga yetqiringlar, bu videoni tashlanglar. Labubu olmanglar, uylaringizga bo'lsa мусор ga tashlanglar. Labubu ужас, qaranglar. Qatga qarasa o'sha yerga qarar ekan. Haqiqiy ужас ekanda. Qara. Qara, g'irt ужас a. Olmanglar bu o'yinchoqni, olmanglar. Bolalarim sudrab ketdi singlimnikidan. Qara ужас ligini. Ey, o'la o'yinchoq bo'lmay.